Kayfiyatlı azo, tinchli mi? Bugun bu o'yindan ming ko'tardi. Ziyofat. Ja, zo'r bo'pti-yu. Qay makonda, qay tomonda tinimi yo'q shom azonda ne bo'lsa ham issiq jonda yigit boshi omon bo'lsin doim deydi uyim joyim halol mehnat qilsin doim rizqim ulug' qil xudoyim yigit boshi omon bo'lsin rizqim ulug' qil xudoyim yigit boshi omon bo'lsin omon bo'lsin omon bo'lsin yigit boshi omon bo'lsin omon bo'lsin omon bo'lsin yigit boshi omon bo'lsin qilmoqchisan? Bugungi o'yindan katta pul ko'taraman. Akaxonlardan qarz olamiz. Balki kerak emasdir. O'zim bilaman. Akam, nima gap? O'sha gap, aka. Lekin o'ylab ish qil. Buni qaytarish ham bor. Asra taqdi. Xatosidan saqla shayton ig'vosidan ota ona duosidan yigit boshi omon bo'lsin ota ona duosidan boshi omon bo'lsin omon bo'lsin omon bo'lsin yigit boshi